Ortaklar, barchaga assalomu alaykum. Jizzax mashina bozoridan, Jigulilardan suyunpa qildik. Video rolik yoqsa, albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar, pastdagi obuna yoki podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Barchaga rahmat. Xo'p, Jiguli 07 2008-yil. Kraskalari bor. Kraskasi bor. Krilosida, ikkita krilosida. İkkita krilosida bor. Strashni udar kaltak. Suyagi butun mashina. Bularda mana bars balonlar taqib qo'yishibdi, diska balonda. Xo'p, motor holati mana. Necha motor aka bu? 6 mi? O'zining aka, rodnoy. Injektor. Gazi bor ekan-a metan? Gazi bor, 80 talik. 80 talik. Bitta zapravka qancha yuradi? 220-240. 220-240 ha. Xo'p, lilonim, rezina kovrik bar. Ko'rinishlari. Aga narxi necha pul buni? Qaynalar qarda. 35 million. Xo'p, buni gaz, benzinga ham yuradi. Gazga, benzinga. Xo'p, zapas baloni yo'q ekan, damkrat, balon kluch. Qanchaga bermadi aka bozori bo'ldim? Qanchada bo'lgan? Birinchi bozori. Telefonunuz aka? 99. 288. 1994. Motor, karobka, zadni mos. Hammasi yo'q, ovoz ham yo'q. 5 tar karobka. Hammasi yaxshi. Xo'p, aka bozoringiz bersin. Qaysi kanal? Xo'p, buni 06 navbatdagisi. Kraska asijit bo'lgan polni. 4 ta balon yangi qo'yilgan ekan-a. 4 ta balon yangi. Udar kaltagi old orqa. Bütün ama şimdi udar kaltak bulmakana. 6 motor. 6 motor. Ne için dedik yılını? 88. Bu motor halatı. Gazı var gene mi yeter? Bu motor, karobka, zadnimos. Hamasi zor. Kamçılık yok maşinin adı olmaz. Hop, bunu lilonum, rezine kovrik. Bunu salon halatı. Mana buni qarollardan qo'yilgan chiroylik. Xo'p, pioner magnitofon. Xo'p, mana gazi, gaz, benzin. Zapas balon, balon kluch, damkrat bor. Anaqa zapas balon bu, bor. Balon kluch, damkrat bor. Mana bo'lmagan bilan damkrat bor. Chunki ehtiyoj bo'lmaganda. Narxi qancha buni? 38. 38. Bozor qancha ko'rdi aka? 32. 32 bermadi. Telefoningiz aka? 91. 91. 188. 188. 88. 88. 99. 99. Bobaga bozoringiz bersin. Sağ olasiz. Xo'p, navbatdagi 06 85-yil. Kraska pol nimaga? Polni kraska bo'lgan. Udar kaltak mashinada? 13. 13. To'rttasi yangi, ha? To'rttasi ham yangi. Nechi motor aka bu? 6 motor. 6 motor. Gazi bor. Metan gazlik. Nechta talik aka gazlar? 80 talik yangi bo'lgan. Qancha yuryapti bitta polni? 270. 270 yuryapti. Udar kaltak bo'lganmi mashinada? Yo'q. Ha, bo'lgan. Strashni? Yo'q, yengil. Yengil bo'lgan-a. Xo'p. Orqadan-a lilonim, rezina kovrik, mana Mercedes-dinkalardan qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, bari bor. Audi Stima. Salon holati ham yaxshi. Narxini necha pul deyapsiz aka buni? 25 so'rayapti. Qanchaga bermadik? 23,5 ga bermadik. Bermadik, ha? Bor, zapas balon, balon kluch. Barchasi mana mana shu yerda. Ha, bo'ldi. Boshqa joyingiz yo'q. Benzinga ham yuradi. Yuradi. Bu o'ziniki qo'shimcha beriladi qo'shimcha. Zapas baloni. Ostra. Qanchaga bermak edi? 23,5 dan qaytdi. Telefoningiz 93lik. 93. 93.
878-12-23. 878-12-23. Motor, karobka. Zakoni motor. Zadni maslari. İşi yok ama şimdi anlatı olasın. Onlar da pazarınızı versin eke, sağ olasın. Hop, növbetteki 07-2002 yıl işlep çıkarılırken görünüşü. Kreske polunu bulgan. Udar, kaltak. Kaltak bulmadı. Makası bulmadı. Törtte bolon yenge. Bolon hal. Yenge bolonla tak bu işte. Diske bolonda. Hop, motor halatı. Gazı borakan. Metan. Motor, karobka. Zaten bas. Havası yakışa. Hop. Degende. Didonun bulmadan egen rezine koruk. Teşap koyulgen. Magnetofonlar yok. Salon holati. Görünüşü. Qatamonlar chiqol qilingan. Hop, pars balon 4 ta. Pas ochiqmikan? Gazi nechtalik aka buni? 75 ha. Zapas balon, balon kuli chamasi bor. Gazga benzinga yuradi. Narxi necha pul buni? 33. 33 million kami bor. Bozor necha ko'rdi bermagan pul? Endi boshqa. Birinchi bozor ha. Telefoningiz berib qo'ysangiz 90 97 700 700 79 74. 79 74. 79 74. 79 74. Sirdaryonika mashina. Nasirlar. Bobaga bozoringiz bersin. Xo'p, o'rtoqlar 09 olmoqchi bo'lib yurganlarga 89-yil. Qanaqa mashina suyaklari aka? Suyagi butun. Butun udar kaltak, qanaqa joyi? Xo'p, motor holati. Benzindan ekan bu, gaz o'rnat. Gazga benzinga yuradi. Metan gazi. Metan gazlik. Motor, karobka, hammasi yaxshi. Bo'ladi. Kraska sepilgan aka bunga? Asist bo'lgan. Xo'p, lilonim bo'lgan. Salon holati. Ko'rinishi. Narxi necha pul edi buni? 27 million. 27 million. Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Gazi nechtalik? 65. 65. Bitta zapravkada qancha yuradi aka bu? 65 to'ldirsak 200 yurib beradi. Qanchaga bermadi aka bu? 24 deydi. Bermadi aka. Telefonimiz 90 94 191 191 44 27. Kamchilik yo'q, xudo xohlasa. Bozoringiz bo'lsin aka. Xo'baga rahmat. Xo'p, navbatdagisi 06-83 yil. Oqidan polni kraska, udar, kaltak. Yo'q. Strashno bo'lmagan, anaqa joylar yo'q. Xo'p, mana balon holati. Yaxshi. Diska balonda. Necha motor aka bu? 06. 06 motor, 6 motor. Gazi bor. Metan gazlik. Motor, karobka, zadnimos. Yaxshi, zo'r. Hammasi yaxshi. Ko'p xarajati yo'q aka buni. Qolgan joyi yaxshi, ha? Qolgan joyi. Xo'p, lilonim. Mana bu sistema ko'rinishi. Gazi nechtalik aka buni? 80 talik. 80 talik. Qancha so'rayapsiz bunga? Shu supravkani olib kelsin. Ana dolboy. Xo'p, 22 million kami. Xo'p. Gazi. Benzin. Uchi bor ekan, zapas balon yo'q ekan. Gazga, benzinga yuradi ekrasmi? Bozor qancha ko'rdi aka? Qanchaga bermadik? 18 ga bermadik, ha? Telefoningiz berib qo'ysangiz 97. 484. 3284. 3211. Qayerdagi mashina aka? Xorijda. Jizzax, Xorij. Xo'p aka, bozoringiz bersin. Xo'p, navbatdagisi 83 yil, kraskasi polni bo'lgan, ha? Polni sepilgan. Udar, kaltak. Bu anaqa joyi yo'q. Xo'p, buni balon holati. Yaxshi, diska balonda. Yangi, to'rtalasi ham bir xil.
3 motor maka bu neçe? 03 motor. Gazı var ekan mi etan? Neçe talik gaz? 75. Motor, karobka, zadnumuz. Havuz yok. Havuz yok. İşi yok ama şimdi yok. Harizat kıladık en. Bu salonuna mekir bir ilişkiler eken. Hoplayla onun. Bu salon kalatı. Obesliğimi var. Görünüşü. Narkı neç bulak bunu? 25 milyon. 25 milyon. Gelişemiz ha. Gazı. Temir. Sıfır salon. Fakat gaz giyiradı ha maşina. Bizimle giyiradı. Bak koysak mı oğlum? Pazar kaç gördü ki bunu? Pazar 19 gördü. 19 gibi bir mağaz. Kamçılık yok dedi ki motor, karabka. Telefonunuz ki? 99. 591. 0404. 0404. Pazarınız versin ki?